Hafta başı 12 iyun sanası barchaga omadli, salomatlikka, kayfiyatga to'la kun bo'lishiga tilakdoshmiz. Albatta, ushbu kunni albatta siz omonomon dastur bilan qarshi olayotgan bo'lsangiz, kichik bo'lsa-da hissa qo'shishga albatta bel bog'laganmiz. Bunga mehmonlarimiz ham ko'maklashadi. Demak, qarshi olasiz ijod olamida o'zining betakror ijrolari bilan ko'pchilikning e'tiborini qozongan aktrisa, xonanda Nensi Zayirni qarshi olasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Dasturimizni xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ijodlar yaxshimi? Kayfiyatlar yaxshimi? Hammasi joyidami? Rahmat. A'lo darajada. Juda ham xursandmiz. Choydan oling. Keyin siz bilan obdon suhbatlashamiz, tanishamiz. Chunki aynan Nensi siz ilk marotaba ishtirok etyapsiz dasturimizda. Biz ilk marotaba kelgan mehmonlarimiz haqida to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Muxlislarimizga, teletomoshabinlarga. Asli turkiyaliksiz. Shunday deb eshitdik. Ota-onangiz, oilangizda san'atkorlar bormi? Qanday qilib O'zbekistonga kelib qoldingiz? Dastlab shundan boshlang. Ism sharfingizga ham to'xtarib o'tsak, Nensi Zayir. Ha. Istanbulda tug'ilganman. Onam turkchankala Nesrin Zayir. Otam azarbayjonli Ali, ya'ni ismlari Nensi Zayir Ali qizi. Istanbulda o'qiganman. Maktab, bog'cha hammasi Istanbulda bo'lgan. Universitetni, san'atchilar universitetini Istanbulda tamomlaganman. O'zbekistonga nima bog'lab turibdi sizni O'zbekistonga? O'zbekistongami? Ayrim sabablarga ko'ra aytadiku, hammani o'zini oilaviy shaxsiy anaqalari bo'ladi. Sirlari deydik. Shunaqa desa ham bo'ladi. Shunaqa desa ham bo'ladi. Shunaqa qilib mana O'zbekistonga kelganman. Qachon kelgansiz? 6 yil bo'ldi. 6 yil bo'ldi. O'zbekistonda o'zimni biznesim, o'zimni nima deydi, ish joylarim, uy joylarim, hamma narsani mana shu yerda qildim. Xuddi Istanbul mana nima deydi, vatanim bo'lsa, O'zbekiston ham mana vatanimga aylanib bo'ldi. Lekin ko'pchilik aynan bu ma'lumotni eshitgandan so'ng, siz o'zbek tilini qachon bu qadar mukammal o'zlashtirishga ulgurdingiz, Nensi xonim, deyotgan bo'lishlari mumkin. Na albatta to'ylarga borganimizda ham mana ko'pchiligi chiyadi, syomka jarayonida xullas kim ko'rsa mana shu savolni berishadi. Men ko'p tillarda gapiraman. Masalan, rus tili, Ozarbayjon, ukrain tili, men turk tili, o'zbek tili, hamma tillarda nima deydi, boy til deydimi? Har qanaqasiga anaqa qilish mumkin, nima deydi? Sinonimlari ko'p so'zlarni chiqib ketishi mumkin. Ha, mana shunaqa. Hozir onajoningiz Turkiyadalarmi? Ha, onam Turkiyada. Onam Turkiyada, onam prokurorlar. Odam katta tadbirkor Ozarbayjonda. Mana shunaqa. Siz O'zbekistonda. Men O'zbekistonda, bitta oyog'im Ozarbayjonda, bitta oyog'im Istanbulda. Xullas mana shunaqa borib kelib yuraman, lekin O'zbekistonni juda ham sevaman. Juda ham ko'p ijodlar qildim O'zbekistonda. Juda ham ko'p qo'shiqlarimni chiqardim, seriallar, badiiy filmlar, novellalar. Xullas, xursandman deydi-ku. Aynan O'zbekistonda ijodiy olamga kirishingizga kim turtki bo'ldi yoki faqat shu ijod qilish uchun keldingizmi O'zbekistonga? Yo'q, ijod qilish. Boshida qaysi maqsadda kelindi-yu, keyin ijod olamiga qanday kirib ketdingiz? Men O'zbekistonga biznesim orqali kirib keldim. O'zimning biznesim bor. Aytdim, men quruvchi, nima deydi, inshootlar kompaniyasi. Inshootlar bo'yicha otam katta tadbirkorlar, otam ishlarida men ham yordamlashaman. Men ham o'zimni kompaniyada o'zimni nima deydi, albatta. Shuning uchun mana shu O'zbekistonga kelgan, mana shu Moskvalarga, Istanbullarga boriladigan bo'lsa, mana shu kelishuvlar anaqa eng ishonchli vakilman hisoblanaman borib kelib. Bitta sinim bor, Elif. U Istanbulda kecha ketdi. 2 kunga mehmonga kelgan edi. Ketdi, Elif sinim bor. Turmushga chiqqanlar? Turmushga chiqqan anaqada Istanbulda, Istanbulda hozir. O'zbekistonda yaxshi yigitlar bor deb yoningizga olib kelmaysizmi demoqchi edim. Mana shunaqa ukam bor. Ukamni yaqinda xudo xolasa mana shu o'zbek qiziga uylantirmoqchi bo'lib turibmiz. Mana
Mana yangiliklar, Zahir Umar Şeyh ukam aslida uyam biznesmen. Azerbaycan'da yaşaydı, İstanbul'da biznesi var. O'zbekiston bilan hamkorlikda mana shu qurilishlar bo'yicha uyam tadbirkorlik qiladi. O'zbekistonda aktrisalikdan boshladim. O'shaning uchun meni aktrisa deb tanishadi. San'atchilar universitetini bitirganimda o'ta professional darajada hamma kasbni egasi bo'ladi. San'at deganda bilasizmi, hamma yo'nalishni o'z ichiga olgan. Yo'nalish ichiga olingan san'at. Bu masalan mana bizni kamera tutib turgan operatorlarimiz ham san'atkor hisoblanadi. Agar ular bo'lmasa, bunaqa chiroyli bir nima deydi, ular, kadrlar chiqmaydi. Demakki, bitta oila hisoblanamiz. Aktyorski bu juda bir kerakli bo'lgan narsa. Aslida hayotda ham aktyorlik san'ati juda ham kerak bo'ladi. Hayotdami? Hayotda ham kerak bo'ladi. Qachon kerak? Qachon kerak? Mana juda ham yaxshi savol berdilar erkak kishilarda. Bilasizmi, hayotda ayol kishi mana turmushga chiqqandan keyin aktrisa bo'lish kerak. Çünkü hammani ko'ylini birday ola olish kerak, kulib turish kerak. İçide dardi bo'lsa yoki biron joyi og'rib tursa, chindildan qilsa bo'lmaydimi, nima deb o'ylaysiz? Chindildan qilsa bo'lmaydimi buni? Yo'q, aktrisalik kerakmi? Gapni tagida gap bor-da. Mana hammaga masalan, hammamizni o'zimizning xarakterimiz, o'zimizni kelib chiqishimiz bor-da. Nastroyingiz bo'lmagan payti bor, kayfiyatingiz bo'lmagan payti, biron joyingiz og'rib turibdi, lekin shunda ham kulib turib bildirmasdan, voy, adasi yaxshi keldingizmi yoki bo'lmasa oyjon yaxshi keldingiz vay oyjon chiqatim ormayapti, vay men yaxshiman, hozir nima ovqat qilib beray deydigan mana shu aktrisa bo'lish kerak-da. Hozir mana ko'pchiliklarni ko'rasiz, yengiltaylik qilib, ey men yangi uyga chiqaman, endi men quruvchi bo'lganim uchun bunaqa mojarolarni ko'p ko'rgansiz. Juda ko'p bo'ladi-da, juda ko'p kelishadi kelinlar, men onam qaynanamdan alohida chiqaman degan anaqalar. O'shaning uchun mana shularni ko'rib aytaman-da, baribir aktrisa bo'lish kerak, azgina kulib turish kerak. Endi mana xonandalik yo'nalishida ham anchagina ijodiy namunalaringizni ijtimoiy tarmoqlar orqali, tantanalarda, ba'zi bir o'sha konsertlarda ko'rib qolyapmiz va keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda ba'zi bir janjallarga ham ko'zimiz tushdi. Ya'ni sizga navbat berilmagani, boshida taklif qilingansiz-u, oxiriga qolib ketganingiz Valijon Shamchiyev bilan bo'lgan kichkina janjallar. Bular haqiqatmi yoki piar uchun qilingan, uyushtirilgan jarayonlarmi? Menga piar kerak emas-da, Valijon aka Shamchiyevga etsak, bir marta emas, ko'p joylarda shunaqa nohaqliklar qiladilar. Men buni hamma joyda aytib o'taman, o'zlari ham biladi. Bir marta emas, bir necha marta. Keyin kelgindi degan gaplari menga juda ham og'irlik qildi. Nensi, balki o'zingizdan ham o'tgandirda, Valijon akani sensiragan emishsiz? Ha, sensirashimi sababini aytib o'taman. Bilasizmi, o'sha sahna ortida bizni mana shu majoramiz boshlandi. Men aytdimki, meni navbatim birinchi o'rinda, bilasiz-a desam, yo'q, 17-chi o'rindasiz. 17-chi bu oxirgi navbat. Ha, birinchi o'rinda kim? Spiskani olib qaravaman, qizlari bilan kiyovlarini yozib qo'yganlar, meni Nancy'ni ustidan chizib qo'yib, eng oxiriga yozib qo'yganlar. Sansiraganim sababi, men juda ham insonlarni hurmat qilaman. Yosh katta insonlar hech qachon sansiraydi. Hattoki o'zimdan yoshi kichkina bo'lsa ham, men sizlab gapiraman. Lekin sansiraganim sababi, menga haligi qo'llarini mana shunaqangi qilib, stoykaga turib olib, meni urmoqchi bo'yaptilar. Sahnaning orqasiga kelib, "Kiy, kiy" deb. Valijon aka. Boshlarini mana shunaqa qiladilarmi? Qo'llarini mana bunday. Balki hazil qilgandirlar? Yo'q, bu yerda hazil emas. U yerda mana o'sha videolarda ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda hazil joyi yo'q. Ayol kishiga bu yerga kelsa deb orqaga chaqirib, pardani orqasiga stoykaga turyaptilar. Meni urmoqchi bo'yaptilar. Ha, nima urasanmi dedim. Uje men ko'rib ko'zlarimga ishonmay, men qo'rqib ketdim-da. Nima urasanmi? Kiyadiman odamlarni oralida. Ur. Nimaga pardani orqasiga o'tib stoykaga turasiz? Ayol kishiga bu menimcha erkak kishi tomonidan juda bir qo'pol harakat deb bilaman. Bu haqoratdan ham katta narsa-da. Mana shunaqa. Erkak kishi, mana siz ham stoykaga turib ayollarni uraman ki deysizmi? Bu juda bir qo'pol harakat. Men buni oqila olmayman ham. San deyishim bu hali bu ham kam. Mojarolar kam bo'lsin, muvaffaqiyatlar ko'p bo'lsin. Biz esa bugun yangi ijodiy namunadan bahramand bo'lish istagimiz bor. Qaysi qo'shiqni eshitamiz? Bugun mana yangi o'zimni avtorski ashulam bor, Jana deb nomlangan. Juda ham nima deydi, mazza qilib o'zim ijro qilganman. Mana shu qo'shig'imni sizlarga
etib beraman. Demak, qarshi oling, omonomon sahnasida Nensi kuylaydi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kayfiyat tark etmasin azizlarim barchamiz. Rahmat. Biz esa dasturimizni Omon foto sahifasi bilan davom ettiramiz. Marhamat.